pulingizni oshirmoqchi bo'lsangiz, konkurentingizni birovdan olib qo'ymoqchi bo'lsangiz, yo'qotib kelayotgan joyi ushlab qolmoqchi bo'lsangiz, ming xil rishenisi bor. O'shancha klient nimani sotib oladi? Shaxmatga o'xshab, kichkinagina narsalarda yutqizib, katta narsalarda yuta oladigan sxemani ko'rish kerak. O'shancha hammamiz bitta narsani ko'rishimiz kerak. Indami delay umni vida zo'r zo'r ding, o'zim pulini olib borib, o'zing yana hali kartacha qilib, ko'pirishotganda sanab dollar ham qilib beraman-da. Sen oldin eshitgin. Effekt projektori. Projektori menga qaratgan kuning sen sotasan. Shunchaki tabassum qilib tur, o'zi senga yordam beradi. O'zingizlar mana o'zimizni eslaylik, mana Murat bildingizsa uyda turaman. Men sotib olganda boshqa narsa sotib olganman. Men bu yerda qudalarni kutaman. Men bu yerda kuyovlar keladi. Orzu, mechta, boyagi nimalar bor sizlarni sloganinglar. I Brian Tracy aytadi. Bitta makler hamma bilan yuraverar ekanda yurganda bu uyga borsa, unisi yoqmapti, bunisiga yoqmapti. Odatda uy tanlayotganda kenay bilan millar yurishadi. Kenda bitta uyga olib boribdi-da, akamga uncha ko'p narsa yoqmapti-da. Voy adasi, men bu vishnevoy derevani qarang debdi. Yoshligimda xuddi shunaqa vishnevoy derevi bo'lardi uyingizda. Men bitta kachili bo'lardi, men dodam bundoq bola jonim deb nimalar berardilar debdi. Ha mayli debdi, indamay ketdi. Endi u joyini topdimi prodajnik. Akam kelib shutsa, men bu kavralarni almashtirish kelsa, da-da, lekin keney men buni qarang. Yoshligingiz. Yaxshi, yaxshi dirmishdek ki, mamda qarab, mam kafillar ham eskirib qopti odam ko'ntilmas. Da-da, lekin ertalab bundoq qaraganingizda yoshlikka qaytganga nima yetsin dirmish. Kachelini qo'ying, bolangizni ko'rib, o'zingiz yoshligingizni eslang, yoki ertaga navara boqsangiz, siz yoshligingizga qaytaverasiz deb, ertasi ertalab aka majbur olib kelib, predoplatani qilib ketgan ekanlar. O'shaning uchun har doim Ali dirilmas nima sotib insonga bitta og'iz ikkita quloq berilishi savoli pravilasini ishlatinglar. Siz bizaga keldimi eshitmasdan telefonni bu funksiyasini maqtaymiz. Men realni bir yili bir ali u yoki bu texnikaga qiziqib qolsangiz, emotsiyada borib klient hech narsa demasin, xalaqit qilmasin, pulimni olsin deb borasiz, pishib borasiz. Bir yili bir televizorlarni hujjat qildi, mana shu yerda tepada kamerasi bor ekan, Skype qilsa bo'lar ekan. Bilaman, bitta arzimagan 15 dollarga kamera qo'ysa bo'ladi, o'shani qidiryapman. U sotuvchi unisi qolib ketib, bu texnikani buqirasini maqtaydi, buqirani maqtaydi. Ikki og'iz bitta choyga qo'yib berib, hali qo'poro qilayotganda quloq rasmini chizib, siz bilan vasqishatsa qilib, fikusingiz zo'rda, vibriz zo'rda, aka nima kerak desa, o'zingiz aytib berasiz. Faqat dajim qilish kerak. Ana kungi oldingi rolikda hali ребята такая машина deganda, da такой спидометр yo bu deb roliklarni qo'yib berdik-ku. Chunki klientimiz o'zi biladi ichidagi. Keldimi, qanaqadir ehtiyoji bor. Haqiqatan ham savollar, napravlayishi savollar bersak, spin prodaj sifatida sekin u bilan do'st bo'lsangiz, sizga davriyasi ochilsa Joni sobasi mayli uy yaxshimi yomonmi qo'ldan kelsa bizanikida haqiqatan ham byudjet to'g'ri kelmasa men uy sohasidaman okuka bo'lib qolarmiz do'st bo'lib qolarmiz qaysi potrebnis bor mendan olmasangiz ham mayli nasib qilgan bo'lsa bizadan bo'lmasa men sizga eng yaqin do'stingiz bo'lsam yoki o'rtog'ingizni qizi bo'lsam yoki deylik yaqin jiyaningizni ayoli bo'lsam nima maslahat berardim tavsiyam bo'lardi. Uning uchun sizni fikringizni eshitishim kerak desiz, davriya oshsa, boyga aytyapman, aboyi ko'chganigayu, kafeli qirilganigayu, kavralarni almashtirishiga ham qaramaydi. O'sha pravila vishnovoy derevi degani insonni nimadir bitta jiz etadigan, axiles va pita degan misoli lazzat ham etdilar. Axiles degan nimani? Qahramonni hamma joyga o'sha qanaqa qanaqadir svetoy nimaga suvga tiqilgan hisobidan muammosi yo'q. Braniudarnida, lekin bitta shu oyog'idan olib tiqilganda o'sha oyog'i suvga tiqilmaganiga o'sha slabi joyi. Mana men degan insonni o'sha axiles va pitasini toping, katta kuch kerak emas dedi. Ko'ynidan, qalbidan joy topish bu. Qalbidan joy topish uchun boyagi
ikkita quloq bilan bitta og'izni nimasi samimiy do'stona imkoniyat bering. Chunki qush tulkini ko'rsa yoki mushukni ko'rsa, mundoq qarab tursa ham niyati buzuq deydi-yu, odatda bizanikilar hali ko'shga mushukka qilib o'ynaydi-da, sotuvchining orqasidan yugurib, nima qilib, u ham asabiga tegadi. Joni sog' bo'lsin, sotish niyatim yo'q. Nimaga yordam bera olaman? Olsangiz, Alloh nasib qilgan bo'lsa xursand bo'lamiz. Mandan nifkom suluvchi bir narsani sotadi deb kelmang. Bugun bo'lmasa erta, erta bo'lmadi deganda, bugun bu yoqda ishlayapmiz, ertaga u yoqda ishlayapmiz. Lekin shaxsan meni, masalan, Shahzod yo Umidjon yoki Abdulatif akam yo Hasan akam bilan okuka bo'lib qolsak bo'ldi. Qolganiga nasib qilsa kelsanglar xursand bo'lamiz, bo'lmasa deb birinchi navbatda inson sizni bizdan sotib oladi. Man simpatiya ham bo'lsa, man doveriya ham bo'lsa, o'zing tavsiya qil dedi. O'zi tavsiya qilgandan keyin haqiqatan ham o'zimiz ham kafega kirsak, ofitsiantga ko'ynimiz doveriya bo'lsa, nima tavsiya qilasam ukam deymiz-da. Okay, mana buni ola qoling desa, yo'q, mana haqiqiy eng yaqin do'stim bo'lsangiz bo'lmas, bu narsani oling dedi. Yana boshqa anekdot bor. Что по рекомендуешь desa, бегите отсюда dedi ofitsiant. Kam yaqin og'ayning bo'lsa nimani tavsiya qiladingiz? Oka tavsiya qilayman, ovqat yemayman bo'tdi dedi. O'shanchi demoqchimanki, doveriyasi eng yaqin doveriya o'zimiz sohamizni yaxshi ko'rsak, o'zimizni molimizni yaxshi ko'rsak, joningiz sog' bo'lsin, olsangiz, sizniki olmasangiz, o'zi maqsadingizni bilay, bo'lmadi deganda, balki mani molim kerak emasdir. Unga kuchingiz yetmas, puliz yetmas, lekin niyatingiz uy qarab qidirib keldingizmi? Kichkinagina bo'lsa ham shansingiz bor, iskra. Iskradan olov qilsa bo'ladi. Olovni iskrasini mundoq qum bilan yo suv bilan o'chirganda olaman degan odamni ham shashtini qaytarish mumkin. Shashlikda ham boshqada ham dam-damda qilib turib olovni oldiradi-yu. O'sha olovni oldirish muomala, ping-pong, bir samimiyat. O'shaning uchun har doim orzuni sotinglar. Emotsiyani sotinglar. Mana man degan savdolar ham ratsional savdo dedi. Hatto Brian Tracy ratsional pokupka qildim deganimizni tagida ham emotsiya yotibdi dedi. Chunki sal ko'yingizdan jizz etdimi o'sha emotsiya. Siz uni pokupka qilib, yo men to'g'ri qabul qildim, men parametrga qarab oldim, boshqa qarab oldim deysiz. Lekin orqasida yo chiroyli dizayni, yo yaxshi muomlasi deb boshqa brendni tundi, boshqa brendni ham olib ketib yuboramiz-da. Farqi yo'q. Murad Buildings o'rniga Golden House ga ketib qolishi mumkin. Golden House o'rniga Murad Buildings emas, boshqa kompaniyaga ham ketib qolishi mumkin. Texnicheski sotuvchi boshqa joydan eshitib qolgan joyda bo'lsa ham, unda adashib o'tib ketib qolayotgan odamlar bir marta tanishib qoldim, lekin men bu yerda postoyanni klient bo'lib ketdim. Olmaydigan odamlar narsa olib boradigan paytlar bo'ladi. Nega? Shu bola menga yoqdi, bo'ldi, oldim dedi. Kutilmagan joydan adashib kelib, mana o'zimizda ham qancha-qancha odamlar bir marta adashib kelib ko'rib, postoyanni klient bo'lib, keyin ambassador bo'ladi. Eng zo'r narsa ambassador. U ambassadorlarni boshingizni ko'tarishingiz kerak. Programma loyalnost deganda, mana hojagam o'zlari 10 taga yaqin do'stlarini tavsiya qilib ilinyaptilar. Ha nega? Chunki brend doveriyadi, bir o'zlari zavq oldilar, ilindim deyaptilar. Biz 10 so'mlik yoki 1 so'mlik yoki 1 oylik qanaqadir usiliya qilmaganmiz. Chunki sizni boshqalar tavsiya qiladigan darajada mehrini ololsangiz, ishonaver, mana shu yerga borgin deymiz. Tug'ilgan kunni qaysi restoranda o'tkazsam yaxshi desa, men bu dedimmi, undan u restorandan arzon restoran yo'qmi? Bor. Antaliyada borib qaysi otelda dam olgan yaxshi ikkilanib o'tirdim desa, men bu desam undan ko'pi bor, lekin bularga ishonganim uchun u Antaliyadagi yoki men bu restoranning egasi hech narsa qilmagan. Ya o'sha yerda masalan men olim degan yigitga uchragin, zo'r bola. Ya masalan keladi Hasan akamga uchragin, yo Dildoraga uchragin. Bo'ldi, kelsa muomala qilib boshqa qilsachi o'zingiz nima qilasiz? Yoki mana hozir mundo rejissyorskidan qarayman. Samimiy dildan chiqqan gaplar dilga yetib borgani uchun har bir odam kelib zavq olganini efirda aytib beryapti. Aslida u qalbidan joy olish uchun o'ziga xos qanaqadir mehnat qilgan ekansiz. Pareto 80% usilamiz, 20% addachi bergan. Lekin 20% usilamiz, 80% addachi bo'lib, mana shunga o'xshagan kundan-kun Alloh fayz berib, do'st bilan obod uyingda gar bo'lsa u vayron. Gar shu do'st qo'ymas qadam vayronadir qoshini.
Vallahi omad eng zo'rini qiling. Odam bo'lmasa nimagadir pays qochadi. Mana men degan joydan pays qochadi. O'shaning uchun poy qadamni orqasida albatta o'sha samimiyat u mehr u xodimlaringizni bir jon hisob bo'lsin. Gap pulida ham emas. Mehnatimga pul olaman deb olsam. Bir so'm qimmatmi, arzonmi, ustam boshqa bizaniki shu deydi. Eng asosiysi sizga yoqsa, rozi bo'lsangiz qadr bor. Yoqmasa bu bir so'mga ham kerak emas sizga deyiladi. O'shanga lyud veratim, kto verit v sebya degan ibora bor. Siz o'zingizga ishonmoqsiz, molingizga ishonmoqsiz. Ana o'tdagi 10 so'mlik remontga bormayapti-da, bunga 20 so'm beryapti. O'kay, bizaniki shunaqa deydi. Yoki o'zingizga nima qilasiz, tender qiladi. Sizlarniki zo'r, faqat ana o'tda kvadrati $200 arzonroq. Olgin desa, bor, olgin desa, yo'q, sizlardan kino olgim kelyapti. Ha, iPhone ham qimmat bo'lgan uchun olamizda. Bo'lmasa Artel ham bor, Samsung ham bor. O'shanga bo'lgan mehrimiz uchun переплачиват qilamiz. Brand bu davriya. Orqasida boyagi mehr, boyagi falsafa yoki ko'zga ko'rinmagan ценностьlarni sotiladi. Bu yoqda mehr bor, bu yoqda faiz bor, bu yoqdagi boyagi filosofiyasi sotuvchisidan tortib kompaniyaning egasigacha istarali bir samimiyat bor. Buni kecha Shuhratjon aytgandek, pulga sotib olmaysan. Kelib maza qilib ketaman deydi. U chunki kelib maza qilib sizning kompaniyangizga pulini tashlab ketishining orqasida ikki og'iz shirin gap, kofesini ichib gaplashsa, uydagi charchoqlar chiqib ketadi, bechora dadi turaveradi. Sotuvchi nimada yana bitta o'sha sotuvchida bittasi og'aynisi kelibdi, og'ayni debdi, endi sen hamma rektorlar bilan zo'rsan. O'g'lim achisliniga tushib qoldi. Mana nima qilay desa, xab mayli, bir ko'ramiz. Bo'pti, men bozor o'charini qilay. Yana bir qism xarajat bo'lsa beraypti, hamta narsasiga yordam pordam. Universitetda bu narsasiga qarashay desa, ha bo'pti deb anini opti, bozor o'charini opti. Kechqurun qalaysan og'ayni deb rektorga boribdi. U ham 8:10 da 9 kelibdi. 2 gacha gaplasharmiz, o'g'lidan hech narsa gapirmayotganmish. U ani soatga qararmish, oyog'ini bosarmish. U to'tiqushdan kelarmish, ishqvoz to'tiqush ekan. Yoshligi va boshqa hammasini eslab ketib, keyin oxiri chiqqandan keyin u menga qara, an nima bo'ldi? Shim bo'lmasin. Uyga borib olay, sen bilan gaplashaman deb uje anni oldimda tirjayarmishdi, lekin ichkarida xarajatiga achinarmish. Anni ham berdim, bermadim, chiqqandan keyin mayli rasamiz mirqim maza qildim, okam bilan ham tanishib oldim, maza qildim. Kelib turing, mana shu uy sizniki, mana shu universitetni rektoriman, nima xizmat bo'lsa joningiz sog' bo'lsin deb turarmishdi. Yo'q, yo'q, nimasi yo'q, o'zi o'qiydi, faqat aniku sal qoqilibdi, achislikni qilgan ekan, o'zini achislikni qilaman, familiyasini ber degan ekan. Chunki qalbidan 4 soat joy oldingizmi? Push kerak emas, ugovarat qilish kerak emas. Samimiy bo'lgandan keyin, chunki inson non tus hurmati, siz uni eshitdingiz. Boshqacharoq qilayotganda quloq rasmini chizdingiz, qalbidan joy oldingiz. Keyin u ham sizga yaxshilik qilgisi keladi. O'sha hech narsa talab qilmaydi, faqatgina mana shunaqa joningiz sog' bo'lsin, kofingiz bo'lsin. Maza qilib yaxshi ko'rasiz, o'shitga borib talab. Chunki o'sha kompaniyaning taqdirini hal qiladi.